Assalomu alaykum, hurmatli internet muxlislar. Yana qayta sizlar bilan ko'rishib turibman. Bugun o'g'limning tavsiyasi bilan Bobur yillar to'g'risidagi BBC tomonidan tayyorlangan hujjatli film Gulbadan begimga bag'ishlanganini ko'rib, juda xursand bo'ldim. Bundan avval Angliyaning poytaxti London shahridagi Britaniya muzeyida Boburiylar davri tasviriy san'ati ko'rgazmasi, Boburiylar davrida multikultura mavzudagi ko'rgazma to'g'risidagi ko'rsatuvni ko'rib, juda ham xursand bo'lgan edim. Bugun ko'rsatuv mana shu ko'rsatuvlarning ikkinchisi. Yana bir narsa, Hindistonda mutasib kishilar Zahiriddin Muhammad Bobur va Boburiylarning xizmatini kamsitib ko'rsatmoqchi. Bu adolatga ham to'g'ri kelmaydi, insoniylikka ham. Gulbadan begim to'g'risida shuni aytish kerakki, Gulbadan begim merosini yirik olimamiz Sabohat Azimjonova yaxshi o'rgangan. O'z davrida 1959-yil kitob qilib chiqazgan. Bu kitobda ham Humoyun nomi asarini foto faksimilesi ham tarjimasi bo'lgan va hozirgi paytda bu kitob yana Gulbadan begimning Humoyun nomi asari qaysi jihatlar bilan qimmatli? Bu asar Zahiriddin Muhammad Boburning vaqoi asarini davomi va Boburnomaga kirmay qolgan voqealarni ham bunda aks ettiriladi. Undan tashqari mana shu Humoyun hayotining ma'lum davrlari, Akbar, mana shu Kobulda bo'lgan voqealar, ayniqsa u yerda Xonzoda begim yosh Akbarni Boburga o'xshatganligi yozilgan. Hamda mana shu kitob Jaloliddin Muhammad Akbar farmoni bilan bitilgan. Shu bilan ham qimmatli. Keyin bu kitobdan tashqari Gulbadan begim Xizr Xojaxonga turmushga chiqqan va ularni Saodatyor ismli o'g'li va Salima Sulton begim degan qizi bo'lgan. Mana shu Salima Sulton begimni Humoyun kencha Bayramxonga turmushga uzatadi. Bu Bayramxon bilan Sulton Salima Sulton begimdan Abdurahimxon xonon tug'iladi. Abdurahimxon kecha Boburnomani fors tiliga tarjima qilgan Jahongir va Shohjahon davrida yirik davlat lavozimlarini egallagan hamda Alisher Navoiy kabi homiylik qilgan xattotlarga, rassomlarga va san'at ahliga. Umuman Gulbadan begim, uning qizi Salima Sulton begim, nabirasi Abdurahim Xon xonon, Boburiylar davlati va tarixshunoslik madaniyati saltanatiga ulkan hissa qo'shgan. Mana Abdurahim Xon xonon shu Gulbadan begim va nabirasi Bayramxonni farzandi Boburnomani fors tiliga tarjima qilgandan keyin bu kitobdan ingliz tiliga tarjima qildi va boshqa tillarga tarjima qildi. Hamda Abdurahim Xoni xonon qilgan tarjimani Akbar farmoniga binoan juda ko'p rasmlar bilan 150dan ortiq rassom, 500dan ortiq rasm ishlagan. Bu rasmlar bugungi kunda Boburnoma rasmlari bilan butun dunyoga tarqagan. Umuman biz Zahiriddin Muhammad Boburning kenja qizi Gulbadan begim, uni tarixga qo'shgan hissasi hamda Boburiylarni Hindistonda ko'rsatgan xizmatini BBC tomonidan adolatli yoritilishini qo'llab-quvvatlaymiz va bu O'zbekiston va Buyuk Britaniya hamkorligiga xizmat qiladi deb o'ylayman. E'tiborlaringiz uchun rahmat.